Hozir mana kelyapman. Rayon. Mana aka videolardan kuzatyapti. Yoqqa olib kiraymi? Ey. Yaxshimisiz? Mikrofon qo'limda turibdi, mikrofon. Mikrofon qo'limda turibdi ekan. Qanday aka, narsalar tayyormi? Mana shu rayonga kelganmiz. Так, ichkarida hozir narsalar bor, olib chiqishimiz kerak. Rayon Collection. Yeb, shuncha narsami, e? Shuncha narsani olib ketamiz ekan. Tanladingmi? Ha, ana очки lari anaqada video oladi. Videoga olamiz ha. Rahmat, aytganingiz kelsin aka. Rahmat. Gap yo'q. Shunaqa zo'ridan bor. Shuncha narsa oldik, xalat olmadik. Xalatingiz bor. Juda xalat yaxshi ko'rasiz. Uydan keyin. Ha, bitta olaylik. Bor, bor. Joynamozlar ham o'zlarimnikimi bilmayman. O'zlari uchun olib kelgan, olib ketyapman. Lekin bunaqa kelsa sotishinglar mumkin. Bor a? Yani bunaqa ham qilib berish joynamoz gilamlarga moslab yoki devorlarga moslab chiroyli narsalar ichida bo'ladi. Biz hamma narsani birinchi boshida reklama qilgandik. Endi chiqayotgan paytimiz. Aka, xudo xohlasa uyim bitsa sizdan olaman deganim shu yoqqa keldi. Bu narsa qo'ysanglar. Anaqa sizga подъездnisi bilan bo'lishi kerak, подъездnisiz bo'lmaydi. Hozirmi? Ertaga dedingiz. Ertaga bo'lsa ertaga olib boramizda. Moshina turaveradi. Bo'ldi? A? Bo'ldi. Mayli, charchamanglar. Charchamang. Aloqadan bu. Katta rahmat. Ketaversin, menga kerak emas. Yurgan yo'lingiz eshitib qoldi. Buni sizga topshirdim aka, ehtiyot qiling. Siz ham bloglar qilyapsiz-ku, yaxshi yaxshi. Endi sekin boshlab olamiz. Omad. Mayli akajon. Rahmat.